Hozir qiziqarli video ko'ramiz do'stlar. Bu efirni Yassi yer tarafdorlariga ko'rsatmanglar. Yassi yer tarafdorlarini modelini buzib qo'yasizlar, sinib qoladi, ishlamay qoladi. Globusga ulab qo'yganim, mana bu O'zbekistonda turgan man. Bunisi esa Avstraliyada turgan do'stimiz. Hozir shu do'stimizni ham efirga taklif qilaman. Shu Avstraliyada turgan Ozodbek degan do'stimiz, Avstraliyada Sidneyda yashaydi. Bu esa turgan man. Qo'limdan kelgancha yopishtirdim. Так, endi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamni ko'rishni boshlaymiz. Hozir do'stimizni taklif qilaman. Ozodbek degan bola Avstraliya do'stimiz yordamida video qilamiz. Assalomu Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ozodbek, yaxshimisiz? Rahmat, zo'r, o'zingiz yaxshimisiz? Ovozim yaxshi boryapti? Ha, Sifat yaxshi yaxshimi? kelyapti. Rahmat, rahmat, yaxshi. Bizga yordam bermoqchi bu yordam berayotganingiz uchun katta rahmat aytaman. Men o'zim Avstraliyaga borgan imkon topolmadim. Katta rahmat. Sizni yordamingizda hozir qiziqarli hodisani kuzatamiz. Ko'pchilik, minglab odam ko'radi. Minnatdorman sizdan do'stim. Hop, sog' bo'ling. Yana bundan keyin ham yana boshqa yordam kerak bo'lsa, biz aloqadamiz. Do'stlar, agar sizlar like bossalaring, boshqa odamlar ham ko'radi. Sizlar shunga sababchi bo'lib qolasizlar. Rahmat do'stlar. Hozir biz ko'rsatmoqchi bo'layotgan narsa, hozir men ko'rsataman do'stlar. Kamerami aylantirib olay. Tak. Mana Farg'onada turibman. Oyni ko'ryapmiz do'stlar. Mana oy. Oyni ko'ryapmiz. Mana quyosh bu tomondan botyapti. Quyosh botyapti. Quyosh o'ng tomondan yoritgani uchun mana o'ng tomoni yoritilib turibdi oyni. Endi Ozodbek, siz Avstraliyadan turib bizga oyni ko'rsating, iltimos. Bo'ldi mana. Hey! Ana bo'lmasam. Avstraliyada oyni chap tomoni yorug' ekan. Do'stim Ozodbek, kamerada boshqa bironta binolarni, biron narsalarni ham ko'rsata olasizmi bizga teskari qilib ko'rsatyapti demaslik uchun. Ha, mana mana, zo'r, zo'r. Mana. Zo'r. Endi oyni Men hozir mana ko'rsating. o'ng qo'limni ko'rsatib turibman. Hozir yana yaqinlashtiramiz. Hozir men telefonimni o'rnatib olar ekanman. Endi bizda oy juda ham haligi yorug' turgani uchun sal kamerada kuyish bo'layotgan bo'lishi mumkin. Albatta, sizda hozir soat necha Ozodbek? Bizda kechki soat 22:25. 22:25. Do'stlar, ko'chaga chiqib oyni turishiga ahamiyat beringlar va Avstraliyada ayni damdagi holatiga ahamiyat beringlar do'stlar. Hop, teskari. Shu hodisani qanday bo'layotganini ham hozir ko'rib o'tamiz endi do'stlar. Mana yer shari, bu uzoqda turgan oy, bu tomondan quyosh yoritib turibdi. Yer shari aylanyapti. Bizga oy shu ko'rinishda ko'rinyapti. Mana o'ng tomoni quyosh bilan yoritilib turibdi, chap tomoni qorong'u. Mana osmonda ko'rinishi. Mana. O'ng tomoni quyosh bilan yoritilib turibdi. Quyosh bu tomonda mana. Bizda quyosh chapdan chiqib, osmonda harakat qilib o'ngga botadi. Endi Avstraliyadagi do'stimiz Ozodbek bizga nisbatan oyog'i tepada, boshi pastda turibdi-da do'stlar. Oyog'i bizga nisbatan oyog'i tepada, mana Avstraliyada turibdi. Shu sababli hozir kamerani aylantiraman. Mana kamerani aylantirdim. Aylantirib hozir oyni ko'ramiz mana. Mana shu holda ko'rilyapti. Sababi teskari turibdi-da. Bu videoni yaxshi elchilarga ko'rsatmanglar do'stlar. Programmalari buzilib qoladi ularni. Men yana bir marta binoni ko'rsatib qo'yay, teskari ushlab turibdi ekan Ha, ha, deyishmasin. albatta, Mana. albatta do'stim. Zo'r ko'rinyapti. Katta rahmat do'stim sizga. Do'stlar, shu narsani aytib o'tmoqchiman. Men o'zim ham bu narsani kitobdan o'qiganman, bu narsani borligini bilaman-u, lekin Avstraliyaga o'zim bormagan edim. Men ham endi ko'rib turibman. Primoy efirda. Mana oyni ko'rinishi. Ko'chaga chiqib ko'ringlar, oyni hozir O'zbekistondagi ko'rinishi qanday turibdi-yu, Avstraliyadan qanday ko'rinyapti. Avstraliyada boshi pastga bo'lib turgani uchun bunaqasiga ko'rinyapti. Mana. Sababi boshi pastda turibdi. Aynan yer sharligi sababli shu hodisa ro'y beryapti do'stlar. Hech qanaqangi yassi yerchilarda birorta bir modelida umuman bu narsani bo'lishini ilojisi yo'q. Hech kim bu narsani ilojisini qilib bera olmaydi. Do'stlar, aynan shu hodisa haqida profilimda video bor edi. Men maketda ko'rsatgan edim, lekin ana endi Ozodbek yordam berganligi sababli primoy efirda ko'rishga imkon qildik. Rahmat sizga Ozodbek. Aynan shu hodisani qanday sodir bo'layotgani haqida video joylagan edim. Ko'rishlaring mumkin shu videoni ham. Rahmat sizga Ozodbek. Osmonga chiqib oyni ko'ringlar. Ozodbek, yerda ham ko'rsatib, oyda ham ko'rsatib bering, iltimos. Bo'ldi, mana. Mana bu Hozir qaysi binolar. shahardasiz? Sidneydaman. Sidney. Sidneyda o'zida, Sidney shaharida o'zidaman. Mana yer, atrof, mana oy, shu turishida men yaqinlashtiraman, mana. Ozodbek, o'zingizni ko'rsating, iltimos. Xo'p, mana. Ozodbek, mana biz men yerda normalni turibman-da, mana men yerda tikka turibman. Siz bunday turibsiz. Hech qanaqangi noqulaylik sezmayapsizmi? Ya, hayron bo'ldim, nimagadir boshim og'irlik qilyapti, shunday bo'lsa kerak. O, pastga tushib ketmayapsizmi, Ozodbek? Yo'q, yo'q, tushganimiz yo'q. Nafaqat mana mashinalar ham hali tushib ketgani yo'q, yuribdi hammasi joyida. Mashinalar ham tushib ketmaydimi? Yo'q, tushmayapti-ku. Bilmasam endi, ko'pchilik yer tekisdirdi, oy ham boshqacha bu yerda. Hayronman. Ozodbek, oyni ko'rsatib bering, iltimos. Bo'ldi, xo'p, bo'ladi mana. Endi uzoqlashtirib ko'rsatingda, nimani kengaytiring, ko'rish burchagimizni. Mana masalan, O'zbekistonda, umuman shimoliy yarim sharda hamma joyda quyosh chap tomondan, sharqdan chiqadi-da, o'ng tomonga harakat qilib bu tomonga botadi. Sizlarda qanaqa Ozodbek? Bizda menimcha hozir mana men shu holatimda turadigan bo'lsam, quyosh ko'pincha bu tomondan chiqadi. O'ng tomonimdan, o'ng tomonimdan chiqib, qanday bunday bo'lishi mumkin? Avstraliyaliklar teskari turgani uchun, oyog'i tepada, boshi pastda bo'lgani uchun shu holat sodir bo'lyapti. Ularda sharq tomon bu tomon. Sharqdan quyosh ko'tarilib, tepaga chiqib, o'ngdan chapga harakat qilib bu tomonga botadi. Hozir osmondagi oy ham bu tomonga botyapti Avstraliyada. O'ngdan chapga botyapti do'stlar. Juda ham ajoyib video bo'ldi. Juda ham katta bizga yordam berdingiz. Rahmat sizga Ozodbek. Shu bolani profiliga kirib qo'shilib olsalaring bo'larkan, kimga qiziq bo'lsa. Haqiqiy Avstraliya haqida videolarda ko'rishlaring mumkin. Mana ikki xil oy turibdi. Bizda o'ng tomoni yorug', Avstraliyada chap tomoni yoritilgan. Sababi, yagona sababi ularni teskari turganligi, bunaqasiga turganligida. Mana shu hodisa haqida Profilimda video bor do'stlar, ko'rishlaring mumkin qiziqib, topolmasalaring сообщение yozsalaring ссылка sini beraman. Faqat bu videoni yassi yerchilarga ko'rsatmanglar do'stlar. Yassi yerchilar zo'rg'a talab yurg'izayotgan modellarini, fikrlarini buzib qo'ymanglar ularnikini. Yassi yerda bunaqa bo'lishi mumkin bo'lsa, tushuntirib berisholmaydi, qiynalishadi keyin. Birorta super duper bironta programmistlar ham bu narsani qilib bera olmaydi. Shuning uchun yassi yerchilarga ko'rsatmanglar, iltimos. Ozodbek, Labbay aka. Ha, do'stim, do'stim, katta rahmat sizga. Judayam menga katta xursandchilik baxsh etdingiz. Boshqa do'stlarimiz ham ko'rishdi. Avstraliyada haqiqatan oy teskariligini, quyosh o'ngdan chiqib chapga harakat qilishini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Xuddi borib kelgandek bo'ldim. Bu narsani mana o'zingiz bilasiz, juda ko'p vaqt kutdik. Ob-havo to'g'ri kelmaydi, yoda vaqti to'g'ri kelmaydi. Ana bugun shuni videoga olishga imkon bo'ldi. Xudo xohlasa hozir efir tugagandan keyin shuni joylab qo'yaman, ko'p odam ko'radi deb o'ylayman. Katta rahmat sizga. Ozodbekni Avstraliyadan gapiramiz deb nomlangan profiliga qo'shilinglar. Shu yerdan haqiqiy Avstraliya haqida videolar ko'rishlaring mumkin. Nasib qilsa, Xudo xohlasa, menga ham bu narsalar nasib qilgan bo'lsa, men ham bormoqchiman. Men ham janubiy yarim sharda osmonini ko'rmoqchiman. Agar nasib qilib men ham bora olsam, bundan boshqa juda ham ko'p qiziqarli videolarni olib barchalaring bilan bo'lishaman Xudo xolasa. O'zim ham juda ham katta shunaqa niyatim bor, nasib qilsa boraman. Rahmat do'stlar, hammalaringga sog' bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Ozodbek, katta rahmat sizga. Yana bir ikki marta tajribalarga chaqirib qolishim mumkin imkoningiz bo'lsa. Albatta, albatta. Qachon bo'lsa tayyorman men. Rahmat sizga do'stim. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Soatni yana bir bor aytib qo'ying, nechi bo'ldi sizlarda? Soat 22:35. Ha, bu hozir biz qishki vaqtda biz 5-oktyabrdan biz yozgi vaqtga o'tamiz. 6 soat bo'ladi. Biz ya'ni 6 soat oldinroq bo'lamiz. 6 soat bo'ladi. Rahmat do'stim, sog' salomat bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'linglar. Rahmat.